Hazrati İsa alayhissalatu vassalamni mana Qur'on aytadiki, Alloh o'ziga ko'tarib ketgan. Hazrati İsa alayhissalatu vassalam hozir tirik. Mana u Qur'onda aynan Ali Imron surasida bashorat berilgan, Alloh o'zi xabar bergan. Hazrati İsa alayhissalom tushadi. Oxirgi zamonda tushadi shu dunyoga. Ammo o'sha tushgan paytdagi holatini qarang, sizga bizga bir buyuk bir sharafdir. Tushishlari sizga bizga bir tasdiqdir. Payg'ambar alayhissalatu vassalam hadislarda ham bayon qildilar. Hazrati İsa tushib kelar ekanlar. Qarang, bomdod namoziga azon aytilib, qomat bilan bomdodni o'sha azoni bilan qomat o'rtasida tushar ekanlar. Endi u vaqtida Imom Mahdi bo'ladilar. Imom Mahdi bo'lib butun musulmonlar bir saf bo'ladi. Imom Mahdi imom albatta musulmonlarning imomi, imomlikka shunday qomat aytilar ekanda imom kelib Imom Mahdi kelib, shunday joylariga kelib, mihrobga kelib, albatta xalqqa odatda qaraydilar, saflarni to'g'rilang, hozir xuddi biz aytganimizdek. Shu so'zni aytishlarini bilib, shunday qarasalar, safda boshqacha bir siymoda o'sha Ruhulloh turibdilar. Ko'rdingizmi kim? Hazrati İsa. Yuzlardan, siymolardan taniydilar u kishini. Keyin endi ey Ruhulloh, siz Allohni nimasiz? Ruhsiz. Alloh taolodan siz shunga loyiq bir maqomdagi payg'ambarsiz. Siz endi nima qiling? Imom bo'ling der ekan, qarang. Hazrati İsoni imom bo'ling der ekan, chunki payg'ambar. Endi nima? Hazrati İsoni so'zini qarang-da, shundan quvoning, siz qanday bir ummat ekanligingizni biling demoqchiman. Hazrati İso aytar ekanlarki, innama uqimat lak. Bu qomat sizga aytildi. Siz ummatga men iqtido qilib orqangizda bomdod namozi o'qiyman der ekanlar. Allohu akbar. Payg'ambar Rasulullohning ummatlariga iqtido qilar ekanlar. Hazrati İso. Endi bu yoqda kim? Hazrati Musa bor. Hazrati Musoni nima deymiz? Kalimulloh. Ha, Kalimullohni qarang. Kalimulloh hayotlari davomida ahli siyar aytadilarki, 100 emas, 360 marta Alloh bilan gaplashgan deydilar. Alloh bilan shunday gaplashib, Allohning erka qullari bo'lgan. Erkaliklardan bir kuni Alloh taoloni o'sha nidosini qilib, jannat bilan tanishyaptilarda, jannatdagi maqomlarni birin-ketin ko'zdan kechirib, Alloh taoladan so'rayaptilar. Ey Robbim, mana u kimga, qaysi ummatni bu maqomidir, manzilasidir? Bu ummat Muhammad alayhissalatu vasallam. Muhammadni alayhissalatu vasallam ummatining maqomi. Mana uchi, bu ham Muhammadning ummatining maqomi. Mana uchi, bu ham Muhammadning ummatining maqomi. Mana ularchi, har ne so'rasalar, Alloh taolo aytar ekanki, siz u biz ummatga ekan u. İnşallah o'sha maqom Allohni bizga tayinlagani ekan. Hazrati Musa eshitadilar, faqat aytgani Alloh taoloni bu manzila, bu maqomlar, bu darajalar Sayyidimiz Habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni biz ummatiga Allohning o'zi hozirlab tayyorlab qo'ygan joylari ekan. Hazrati Musa shuni ko'rib aytar ekanki, Robbim, men bugun Musa payg'ambar bo'lmay, Tavrat menga nozil qilingan bo'lsa, men Kalimulloh bo'lmay. Men bugun oddiy Muhammad alayhissalatu vassalomni ummatlardan biri bo'lay der ekan. Payg'ambarlikdan, kalimullohlikdan voz kechar ekan. Nega? Rasululloh alayhissalatu vassalomni ummatini, ya'ni sizni maqomingizni ko'rib, Hazrati Musa musolikdan kechar ekan. Sizga demak bu maqom muborak bo'lsin.